Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Namoz va duo kanalimizga xush kelibsiz. Qalb izlagan xotirjamlik, ruh izlagan tasalli shu yerda. Agar bu so'zlar sizga oz bo'lsa ham taskin bergan bo'lsa, iltimos kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Videomiz oxirida esa shahar va viloyatlar uchun namoz jadvalini qo'yib qo'ydik. Endi esa bomdod namozi 2 rakat sunnat, 2 rakat farz. Peshin namozi 4 rakat sunnat, 4 rakat farz va yana 2 rakat sunnat. Asr namozi 4 rakat farz. Shom namozi 3 rakat farz, 2 rakat sunnat. Xufton namozi 4 rakat farz, 2 rakat sunnat va yana 3 rakat vitr. Aziz do'stlar, videomiz kengroq tarqalishi uchun like bosing, do'stlaringizga ulashing. Endi esa namoz jadvali. Foydamiz tekkan bo'lsa xursandmiz. Keyingi videolargacha Allohga omonat bo'linglar.